Qo'shnilar bor. Yillar bir-biri bilan ko'rishmaydi. Ha desa, falon vaqtda menga bunaqa degan. Bo'ldi degandir. Xato o'tgandir. 3 kungacha xafa bo'lib yuring. 3 kundan keyin 4-kuni bo'ldi. Endi halol emas. Aka-uka bir-biri bilan xafalashib qoldi. Biroz qalbi ranjidi. 3 kungacha mayli, bir-biridan o'ziga kelguncha o'zini aybini e'tirof etar. Inson uni Alloh unutuvchan qilib yaratgan. Mana shu 3 kunning ichida o'zini o'nglasinda bo'ldi, 3 kundan o'tkazmasin. Kim birinchi salom bersa savob o'shaniki. Salom bersin, isloh qilsin. Mana bu iymonning taqozosi hisoblanadi. Shayton sizga o'zini ishingizni oqlab beradi. To'xta deydi, sen pastga ketasanmi deydi. U aybundan o'tgan deydi. U uzr so'rasin, u salom bersin. U undoq qilsin, bu sen bundoq qilma, past ketma. Bu hammasi shaytonning vasvasasi bo'ladi. Mo'min musulmon odam shaytonga bo'yin bermasligi kerak.